Assalomu alaykum. Londondan BBC ko'rsatuvini tomosha qilyapsiz. BBC yangiliklar bilan men Gulsevar Zamon. Loya jirga Tolibonning ashaddiy jinoyatlarda ayblangan 400 mahbusini ozod qilishni ma'qulladi. Endi Afg'onistonga tinchlik keladimi? Ulardan boshqa, masalan, Doish bor, yo boshqa guruhoy xushunatga qo'l uradi, Afg'onistonga filan ko'rasizlar. Mumkin bular rushd qilsa. Kulfat ichidagi Bayrut, halokatli portlash ortidan Libnonni to's-to'polon ichida qoldirmaslikka chaqiriqlar. Doish bolalari taqdiri, 3 nafar nabirasini Suriyadagi jamloqlardan qaytarishga harakat qilayotgan britaniyalik ayol hikoyasi. Bugun Jamhur Rais G'ani Tolibonning ashaddiy jinoyatlarda ayblangan 400 mahbusini ozod qilishga oid farmonni imzolash kutilmoqda. Mazkur farmon 3 kun davom etgan loya jirga dastagi asosida chiqariladi. Mahbuslar bir necha kun ichida qo'yib yuborilishi mumkin. Fazil Ahmad Yolg'iz xabar qiladi. BBC'ga ishonchli manbaning bergan ma'lumoti asosida qo'yib yuborilishiga qaror olingan 400 mahbus orasida 40 nafar chet ellik ham mavjud bo'lgan. Albattaki, bular Pokiston va O'zbekistonlik bo'lgani aytilmoqda. Ayni holda 14 nafari Qandahor viloyatidan bo'lgani ta'kidlangan. Manbaning aytishicha, bu shaxslar Qandahor viloyatining sobiq polis boshlig'i general Roziq tomonidan hibsga olingan ekan. Shuningdek, ulardan bir tadodi bu 400 mahbusdan bir tadodi esa muqaddir modda qochoqchilari bo'lgani aytilgan. Manbaning boshqa bir manbaning aytishicha, bular Tolib emas, balki Taliban bularning qo'yib yuborilishini ta'kidlagan. Bundan asosiy maqsad ham bular Talibanning moliy himoyachisi bo'lgan. Shuningdek, boshqa qolgan mahbuslar Afg'onistonning bir tadod viloyatlaridan bo'lgani aytilgan. Taliban guruhi hozirga qadar bu borada hech narsa demagan. Bugun Afg'oniston Jamhur Raisi tomonidan shu 400 mahbusning qo'yib yuborish farmoniga imzo chekishi kutilardi. Lekin hozirga qadar bu xususda hech narsa, hech qanday bir bayonot shu paytga qadar chiqarilmagan. Xabar qilinishicha, tez orada Qatarda afg'onlar aro muzokaralar boshlanishi ham rejalangan. BBC xabar nigori Fazil Ahmad Yolg'iz loya jirga ishtirokchilaridan biri Azam Afzalidan jirganing so'nggi qaroriga munosabatini so'ragan. Masalan, infijor va shu urushlarga ki shahid bo'libdi, zaxm bo'libdi, yatim bo'libdi, beva bo'libdi, beguno hech jabhaga ham shomil emas ekan, na Tolibni bilasizga bor ekan, na davlatni bilasizga. Va bularda haqini borasiga boyat biz bularda haqini boyat hifz qilsak edik. Chunki bir tadod mardimlar shu nazari bor edi, chunki aqliyatga qaror topdi bular va aksariyat shunga bo'ldi ki boyat bular rihob bo'lsin. Bu tazmini milliy ubaynimlari. Kelishib bo'lgan odamlarning endi asosiy talablari nimada endi? Bu bunday qatanoma sodir bo'lgan. Aksariyati mutlaq shu irtiboti Aql Abdi uchun mardim ko'p hassos edi ki bu Aql Abdini Xudovon bag'ishlay olmasa biz bandoy gunohgori biz qaytib bag'ishlaymiz. Shu sababga mardimning nazari shunday edi ki boyat mutazarrirlarni varasalari bilan boyat tamos olinsa, ulardan ibro-i shar'iy olinsa, undan keyin bular qo'yib yuborilsa boyat. Sizni fikringizga ko'ra bu olgan qarorlaringiz qanchalik amali bo'ladi deb ishonasiz? Chunki bundan oldin ham jirganlar bo'ldi, ko'p e'tibor berilmadi jirganlarning faysalalariga. Mundoq borki, bu sharoit fursatki masoit bo'libdi. Nisbat ba fursatoy guzashta va sobiqa bil girti mutafoidroqdir va umidvorlik menda ko'proq bahotirki kata-kata davlatlar buni bega miyonjigarlik qiladi va vasotat qiladi toyki bir zamonati qavi millat Afg'onistonga bersa, toyki mardim mutmain bo'lsa ki bu marta sulhni keltirish uchun bular talosh qiladi. Ammo mardim ko'p ehtiyot fikr qiladi, 100% mutmain emas, mumkin bir andoza muvaffaqiyat agar qilsa muxolifini masalla davlat bilan va bir tadod guruhoy masalaki toliblardan boshqa, masalan, Doish bor yo boshqa guruhoy ki xushunatga qo'l uradi Afg'onistonga filan ko'rasizlar. Mumkin bular rushd qilsa deydi, bo'lak libosimdan, bo'lak kiyimlarimdan kelsa va bu mavzuni ham mardim ustiga ko'p ehtiyot qilib fikr qiladi. Yuzdan yuz umidvor emas. Azizlar, ushbu mahbuslarning qo'yib yuborilishi sizni qanchalar xavotirga solmoqda? Fikrlaringizni Facebookdagi BBC Uzbek Afg'oniston sahifasiga yo'llang. Dasturlarimizni to'liq shaklda YouTube'da ham tomosha qila olasiz.
Fransiya jamhur raisi Emmanuel Macron Bayrut portlashlari ortidan Libnonda tartibsizliklar boshlanib ketishiga yo'l qo'ymaslik kerakligini aytgan. Bayrut bandargohida yuz bergan halokatda 220 inson o'lgan, 7000 kishi jarohatlangan. Aksil hukumat namoyishlari chog'i polis bilan to'qnashuvlar yuz bergan. Quentin Summer lavhasi. Bayrut vayroniga aylanishdan avval oxirgi onlar. Xavfli kimyo moddalarga to'la anborlarda yong'in. O't o'chiruvchi Sahar Fariz mana bu videoni olganidan bir necha daqiqa o'tib, o'zi va yana 9 hamkasb halok bo'lishdi. Sahar o'z ishini yaxshi ko'rardi. U hatto dam olish kunlari ishga borardi. U o'zi olgan videoni nomzodi Jelbiyaga yubordi. Jelbiya unga ket bu yerdan dedi. Saharning jasadini bug'doy anboridan topdilar. Jelbiyaning qo'lida undan xotira Niko o'ziga qoldi xalos. وصلت لتحت بعثت لي الفيديو من اونجا شو زهاتي ياق فيديو ارقال تلفون قلدم او دهشت كتشب وزن يقاطب قويگنده من اونجا يگر قاش ديدم چاب تزراق چاب ديدم كين فيديو علاقه وزلب قالده يقن آرده تو امز بولش كرگه ده من ابو اونين ازوگه برماغه ده ده حاضر بوينم ده تقیب يروب من اونا آخ كلين لباس ده كورش نستگندم لكن آخ تابوت ده كوردم Sahar Fariz atigi 27 yoshda edi. U 220 halok bo'lgan insondan biri. Bu fojia mamlakat boshiga tushgan kulfatlarning eng yorqin ramzi. Yillarki mamlakat siyosiy fasod va yomon boshqaruvga yuz tutib kelgan. Ammo bu galgi fojia mamlakatni mutlaqo tiz cho'kishga majbur qildi. Beyrutda norozilik namoyishlari davom etmoqda. Polis va askarlar namoyishchilarni tarqatib yuborishga harakat qiladi. Ikki vazir istifoga chiqdi. Ammo namoyishchilar ko'proq o'zgarishlarni istaydilar. Butun tizim o'zgarishni talab qilmoqdalar. Jahon mamlakatlari ham Libnonni qo'llashga rozi bo'lganlar va millionlab dollar yordam va'da berildi. Ammo bir shart bilan. Bu yordamni olish uchun Libnon rahbarlari idora fasodni yo'qotishlari kerak. BBC xabarnigori Quentin Samuelning Libnondagi so'nggi vaziyat haqidagi guzorishi edi. Sizlandandan BBCni tomosha qilmoqdasiz kunning boshqa xabarlari. Paris shahrining aksariyat qismida tashqarida ham niqob taqish majburiy bo'lgan. Ayni cheklovlar sayyohlar ko'p yig'iladigan joylarda kiritilgan. Mulozimlar mamlakat bo'ylab koronavirus tarqalishi tezlashganini aytishmoqda. Ayniqsa Paris chekkalarida vaziyat keskinlashgan. Yaqin kunlarda Fransiya va Britaniya o'rtasida dengizda 500 dan ortiq muhojirlar ushlangan. Britaniya mulozimlariga ko'ra, kechaning o'zida ingliz kanalida 65 kishi tutilgan. Hukumat bu ishga dengizchi kuchlarni jalb qilmoqchi, ammo tanqidchilarga ko'ra, bu qadam xatarliroq bo'lishi mumkin. Doish saflarida nafaqat o'nlab mamlakatlardan yollangan katta yoshlilar, balki ota-onalari bilan birga kelib guruhga qo'shilib qolgan minglab bolalar ham bor. Omon qolgan bolalar shu kunlarda Suriyaning kurdlar nazorati ostidagi jamloqlarda jon saqlashmoqda. BBC muxbiri Punam Taneja 3 nafar nabirasini Suriyadan qaytarish harakatida yurgan londonlik buvi bilan suhbatlashgan. 3 opa singil, hech biri hali 12 ga ham kirmagan. Londondagi buvilaridan minglab chaqirim uzoqdagi Suriyada qolib ketishgan. Granny, I love you. I miss Naila. I miss Michaela. Hello Granny. Me. Hello Granny. How are you? Sharling Jack Henry'ning qo'lida hozirda nabiralarining faqat suratlari va telefon orqali yuborgan payg'omlari bor xolos. Nabiralarini u oxirgi marotaba 5 yil avval ota-onalari Suriyaga olib ketishdan avval ko'rgan. O'shanda nimaga yig'layapsizlar deb so'radim. Buvimizni tashlab ketmoqchi emasmiz. Hech qayerga ketishni istamaymiz deb yig'lashdi. Isaacdan oxirgi xotiram shu bo'ladi deb o'ylamagandim. 3 yil avval nabirasi Isaac bom hujumida halok bo'ldi. Undan bir yil avval esa otasi ham xuddi shu yo'lda olamdan o'tgandi. Sharlining 3 nabirasi hozirda onalari uning qizi bilan birga qochqinlar jamlog'ida yashamoqdalar. Men ularni u yerdan ketishlarini xohlayman. Ammo bunga umid yo'qdik. Ularni Britaniya hukumati tashlab qo'yganga o'xshaydi.
Nitol va uning eri 5 yil avval qotilliklar, zo'rlashlar va qiynoqlarda qo'li bo'lgan Doishga qo'shilish uchun Britaniyadan chiqib ketgandilar. O'tgan yili Doish mag'lub qilinganidan so'ng Nikol Britaniyada qolgan yaqinlari bilan aloqaga chiqdi. Hey Muhammad. Salom onajon, bu men. Hammangizni yaxshi ko'raman. Avvalroq xabar olmaganim uchun kechiringlar. Sizlarni tashvishga solaman deb o'ylagandim. Ha, meni kechiringlar. Xayr. Nikol va uning eri Husan farzandlari dohil butun oilani urush jabhasiga olib ketgandilar. Bolalarning buvisi sifatida ularning bu qarori haqida qanday fikrdasiz? I don't think Kira would have made a decision. Fikrimcha, qizim o'z xohishi bilan bunday qaror qabul qilmagan bo'lardi. Bunga mening mutlaqo ishonchim komil. Ammo Doishdan qolgan ayol va bolalarni qaytarib kelish Britaniya hukumati uchun katta mushkul tug'diradi. Shamima Begum Nikolga o'xshab Suriyaga yo'l olgan vaqti hali maktab o'quvchisi edi. Hukumat uning Britaniya vatandoshligini bekor qildi. Ammo u mahkamaga arz qilib, Britaniya hukumati qarori ustidan shikoyat qilish huquqini qo'lga kiritdi. Suriyadagi jamlonlarda 60 ga yaqin britaniyalik yosh bola saqlanmoqda. Hukumat yetim va sarparasiz qolgan bolalarni mamlakatga qaytarishni aytgan, lekin hozirga qadar faqat 3 nafar qaytarilgan. Sharling uning nabiralari ham yaqin orada qaytishlariga umid qilmoqda. That's no place for them kids. Bolalarga u yerda o'sib ulg'ayish uchun yaxshi yer emas. Zo'ravonlik odatiy holat sifatida ko'rilgan yerda bolalarni qoldirsangiz, boshqa yerda normal hayot kechira olmaydilar deb qo'rqaman. U yerga ketgan kattalar o'ngida hech qanday qarzimiz bo'lmasa ham, bolalar haqida g'amxo'rlik qilish farzimiz emasmi? Hindiston nazorati ostida bo'lgan Kashmir mintaqasida aksariyat o'quvchilar o'quv yilining katta qismini uyda o'tkazishmoqda. Birinchi lockdown mintaqaning maxsus maqomi bekor qilingandan keyin kiritilgandi. Keyin esa COVID-19 tarqaldi. Internet o'ta sust va onlayn darslar ham shuning uchun o'tkazilmaydi. Ayrim o'qituvchilarga ko'ra, ular ochiq havoda dars berishga harakat qilishmoqda. Hindiston nazorati ostidagi Kashmir bolalari bir yildan ko'proq vaqtdan beri maktabsiz qolishmoqda. Iyolot o'tgan yil maxsus maqomi bekor qilinganidan buyon yopiqdir. March oyi endi ochilayotgan payti koronavirus kelib qoldi. Theta is equal to plus 6 minus 6 the left 2019 August 5 se aaj ke din tak talabalarimiz o'tgan avgustdan beri 15 kun ham o'qishga borgani yo'q. Ular ruhiy tushkunlikda. U 15 se zyada. Us wajah se hamare jo students hain wo depression ka shikar. They are in mental trauma. As a teacher, as a parent, you are always o'qituvchi va yo ota sifatida doim farzandlaringizdan xavotirda bo'lasiz. Shunday ekan, bu meni uchun og'riqli. The child is suffering. Us path ko trace karke assume karte hain ki bhaiya ye path aise hi ye normal wahan hai nahi. Munir bolalarni ruhiy tushkunlikdan qutqarish uchun ochiqda dars o'tishga qaror qilgan. Ammo u sanoqli sondagi bolalargagina yordam bera olgan. Hukumat ham onlayn darslarini boshlagan. Ammo internet tezligi hamon cheklangani bois, hamma ham bundan bahramand bo'la olmaydi. Dunyoning hech qaysi burchagida talaba bunday ahvolda emas. Mamlakatimizning eng chekka mintaqasida ham 4G bor. Biz esa bu yerda qamalib qolganmiz. O'qituvchilarga ko'ra, agar internet bo'lmasa, onlayn darslardan ma'no yo'q. O'qituvchida internet bo'lsa, talabada bo'lmaydi. Ikkovlarda bo'lgan paytda internet tezligi juda sust bo'ladi. Bunday vaziyatda bir narsa o'rganish mushkul. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomizga qadar xayr, omon bo'ling.